Bir yarım yoshida tutqanoq kasalligi tashxisi qo'yilgan qizning ayni paytdagi yoshi 12 da. Yillar davomida olingan muolajalar besamar ketyapti. Jarrohlik amaliyoti zarur. Ammo amaliyot uchun mablag' yo'q. Imkoningiz bo'lsa, yordam bering. Epilepsiyaning eng og'ir turi Lennox gastonoma bilan kasallangan. Bir kunda 50-60 martagacha epilepsiya bo'ladi. Hozirgi kunda qizim ahvoli og'irlashgani uchun vaqtincha lechinada yotib, bizga chet el dorilarini ichadi. Dorilar juda ham qimmat. Bir kunda 6 xil dorilar ichadi. Bir kunda bir necha marotaba tutqanoq kasalligidan azob chekayotgan qizaloq tengdoshlariga nisbatan aqliy rivojlanishdan ham ortda qolgan. Ota-onasi imkon qadar kunlik dorilarni olishga harakat qilsa-da, jarrohlik amaliyoti uchun kerakli bo'lgan 15 ming AQSh dollari miqdoridagi mablag'ni topishga imkoniyatlar yetmayapti. Peshonalarda ham sog' joylari qizimni qomadi, yiqilib, Robiya qizim uchun yordamilar ayamaylar. Robiya vaqti kelib yana sog'lom hayotga qaytishi mumkin. Nima bo'lganda ham uning yaqinlari qo'llaridan kelganicha qizaloqni davolatishga harakat qiladi. Chaqaloqligidanoq og'ir dard bilan kurashayotgan Robiyaga siz ham yordam qo'lini uzating. Ona izorning baxtiga farzandi tezroq shifo topsin. Muhtaram g'ulom Nazirov va Hojiakbar Bahodirov markaziy studiya.